sounds that we learned now, they are called voice and voices. 3 voice sound and 3 voice sounds. And now we learn with you other types of the consonant sounds. Undosh tovushlarning boshqa turlari. Hop. 7-chi tovush bo'ldimi? Qaysi tovushni bo'lasizlar? Yo'q. Qaysi tovushni bo'lasizlar? Nie. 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 NG. Nie. Who can tell me an example, a word, for an example, which started with the letter NG. NG harfi bilan boshlanadigan so'z topiladi. Ne. Dedik, ne topiladi. Boshlanishi kerak. O'zbek tilida o'radi. O'zbek tilida yo'q. Yo'q, ha? Ha, endi qaraymiz. Zo'rning bor, oxir tugadigan. Hop. O'qiymiz. Morning emas-da. Morning. Nechta harf? 7ta. 4. Harflar. M-O-R-N-I-N-G. Tovush? 5ta. M-O-N-I-N. Morning. Morning. Ha? Voy, ertalab. Nima deding? Ko'p. Many. Ko'p. Morning. Okay. Haydi sabah. Haydi tamam. Hop. Demek qaysi harf niye tovushini beryapti? Ha? Niye degan harf bormi? Qaysi harf? G harfi birikmasi niye tovushini beradi? Morning. Hop, endi yana bitta savol misol keltirib beraman mana. Bitta N harfi beradi. To'g'ri taraff qilamiz. Think. Hop, niye tovush mana? Bitta N harfi niye tovushini beradi. Depoda NG harfi bilan niye beradi, bitta N harfi niye beradi. Think. Mana bu bitta qoidani aytib ketaman. S bilan oddiy S ni talaffuzini buzadigan yoki o'sha agar S tovushda S deb talaffuz qiladigan bo'lsangiz, qaysi holatga olib kelishini keltirib beraman. Demak, think. S bilan talaffuz qildi. Think. F emas, anaqa F. F bilan. F bilan deyapman. F demayapman. F bilan deyapman. Ha. F. F emas. F. F. Think. Think. Seçik var sende. Think. Ha. Endi nima degani bu think? Think. Nima degani? I think. O'ylamoq. Xo'p. Endi bitta so'z bor-da, shunga o'xshash so'z bor. Think. Bu oddiy sen. Think emas. Bu think, bu think. Tushunadingmi? Bir qarang. Think. Endi bu rakvina ma'nosi ham bor. Thinkda to'g'ri ba'zida ham keladi, lekin bu yerda fe'llik ma'nosini o'rganamiz. Fikringlarda aynaqasini tushuntirib beraman. Noto'g'ri talaffuz qilsa qanaqa oqibatlarga olib kelishini. Xo'p. Think, cho'kmoq. Agar
think'da s bilan beradigan bo'lsangiz, I think emasda I think. Men o'ylaymanki deb I think deyish kerak, think. Endi s bilan beradigan bo'lsangiz, noto'g'ri tarafiga qiladigan bo'lsangiz, men cho'kyapman bu qo'yga. Men cho'kyaman deb qo'yadi. Ma'no o'zgarib ketar ekan. Shuning uchun so'zni to'g'ri qilish kerak. Tushundingmi? Bu think, bu think. Mana. Savol bormi? You have questions? Write down. O'rganib qolsam, nima qilaman? Qaysi tovush? J. Ha? J. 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 Ha? J. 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 Ye. I. Aytib o'tib ketdim dedim chunki. Ha? New so'zini o'tgan. New so'zini o'tibmi? New so'zida o'tdimmi? So'zi uda? Newda. O'tib ketdim dedim. Unutamman. Ye tovushi. Bu ham boshqa turdagi nusxasi kerak. Ye. Ye tovushi. Masalan, o'zimdan niye misol kelyapti? Yang. Yosh degan. Yosh. Tushundingmi? Xo'p. Yo. Sening degani yo. Sizning yoki sening taqdir. Va keyingisi v tovushi. V. Ha. Ikkita v bor-da. V tovushi bor, yo v tovushi bor. V. Xo'p. V harfi v tarafini labni pastini ichidan chiqaman. V chiqadi. V. Endi W harfi bu harf emas, bu tovush. V. Lab duolagan holatda keladi. V. Masalan, V deb turamiz ana. Xo'p, endi bu tovush labni dumaloq holda talaffuz qilinadi. Labni dumaloq holda talaffuz qilinadi. V emasda V tovushini W harfi beradi. Walk. Walk. Yurmoq. Mana shu yerda yana mashinaga o'xshash ketadigan so'z beraman. Bu ham davomli misol bo'ladi. Endi bu o bilan demayman. Qarang. Work. I work. Emas. Yuqori chiqadi. Work. O bilan stop. O bilan o ham farq beradi. Mana bu yerda. Bitta walk. Bitta work. Ishlamoq degan. Ish yoki ishlamoq.
way down. Okay, guys, just we have learned all the English sounds that we need. Sizga kerak bo'lgan barchasini boshdan o'rgandik. Endi keyingi darslarda o'zi grammatikaga tushib ketamiz. Tushunarlimi? Va keyingi darsda o'rgangan jami 20 ta bu yo'llar bo'lsa 9 ta, 29 ta tovushda va unga qo'shimcha qilingan 2 tadan misollar. Ya'ni 8 so'zni sizlardan kutib qolaman.